Obunachilar, bugun sizlarga bilan bitta kanal haqida gaplashamiz. Almas 189, Almas 189 da juda zo'r videolar bor. Unga obuna bo'linglar. Unda judayam zo'r videolari bor. 31 ta obunachisi, ko'rdingizmi? Zo'r. Ana bitta videosi. إدريس نوح صالح إبراهيم لوط إسماعيل إسحاق يعقوب. Ko'rdingizlarmi? Foydali videolar chiqaradi. U judayam zo'r. Ana yana bitta foydali videosi. Qiz, ma, sizlarga savol. Sizlar mana shunaqa italyancha memlarni ko'rganmisizlar? Meni o'ylashim bo'yicha siz bularni 100% ko'rgansizlar. Eshitib ko'ringlar. Trallallero, trallallà. Xullas, shu kazolar. Unga Almas 189 ga obuna bo'lib qo'llab-quvvatlanglar. Xayr, salomat bo'ling. Sizlar bilan Almas 889 888 bo'ldi.